Assalomu alaykum. Poytaxtimizga oid yangiliklar bilan bo'lishishda davom etamiz. Bugun havo harorati o'rtacha +9 daraja, kun quyoshli va kunning ayrim paytlari bulutli bo'lishi kutilmoqda. 3-yanvar holatiga 20 nafar fuqarolarimizda koronavirus infeksiyasi aniqlandi. 58 kishi karantinga olindi. Kun davomida poytaxtimiz bo'ylab 5 million kvadrat metr maydon xazonlardan va 100 kilometr irrigatsiya tarmoqlari chiqindilardan tozalandi. Shuningdek, poytaxtimizdagi 40 ta qabristonda tozalash ishlari amalga oshirildi. Tozalash va ta'mirlash ishlariga 3200 nafar xodim va 54 ta texnika jalb qilindi. Poytaxtlik iste'molchilar tomonidan bir kunda 1,916,562 metr kub suv ishlatildi. Issiqlik tizimi tomonidan 3-yanvar holatiga 507,048 tonna issiq suv sarflandi. Kommunal xizmat ko'rsatish korxonalarining issiq suv ta'minotida 2 ta uzilish sodir bo'lib, muammo tezkorlik bilan bartaraf etildi. 10,55 kommunal xizmatlarni boshqarish markaziga kun davomida 28 ta murojaat kelib tushdi. Lift ta'mirlash bo'yicha 2 ta, issiqlik borasida 12 ta, issiq suv masalasida 2 ta, gaz bo'yicha 1 ta, elektr energiyasi masalasida 2 ta, yer to'la masalasida 2 ta, tashqi yoritish yuzasidan 1 ta va boshqa masalalar 6 ta murojaat ijrochilarga yetkazilib, bartaraf etilishi nazoratga olindi. Favqulodda holatlar sodir bo'lganda 10.50 hamda 10.55 qisqa raqamlarga murojaat qiling. Dolzarb va muhim xabarlar poytaxt yangiliklari sahifasida. Xayr, salomat bo'ling.